Voy voy, bu yangi Cobaltni qarang, 88 kilometr yurgan avtomat коробка Cobalt. Biz bunga 4-поколение metan установка qilib beryapmiz. O'zi bitta обзор qilaman. Narxini ham videoni oxirida aytaman. Videoni oxirigacha ko'ring. Так, Yevropa gaz блок управления, bunga 2 yil garantiya beriladi. Итальянский редуктор, итальянский injektor, mana injektorimizni plombalari ham bor. Plombalari o'zida original, sof итальянский mahsulot. Чётко qilib o'rnatib beryapmiz. Hozir установка qilingandan keyin biz прошивка sini ham ichida qilib beramiz. Чётко bo'ladi, tortishi benzindek bo'ladi. O'zi orqa tomonlarini ham ko'rsatsam, voh deb yuborasiz. Orqa tomonini qaranglar, aziz do'stlar. Mana шумоизоляция qilingan подставка larning tagi, lentani qalinligini qarang. Hozir bitta rezinkani ko'rsataman, voh deb yuborasiz, qarang. Rezinkani qalinligini hech kim bunaqa rezinka qo'yib bermaydi. Biz ham mana shunaqa qalin rezinkalardan qo'yamiz. Baloningiz чтобы zarar yetmasin угольник ka tegib. Mana чётко qilib balonimiz kelsak, 90 talik gaz balon bo'ladi, Vicor gaz balon, bunga 3 yil garantiya, 15 yil ishlash muddati. Mana shu общий hamma xizmatimiz sizga atigi 6 millionga chiqadi. Общий документ, pakment, yagona darchadan ruxsatnoma, hammasini qilib beramiz чётко qilib.